Yoqdimi? Yoqdi. Mana shu kafeni ochdim. Nomini Melora qo'yib yubordim. Non kabob bo'ladi. Menda bitta mazza qilib ishlayman. Ochdik deb ayting. O'zingiz o'ylayverasiz. Ha, ha, ochdik. Qarang, Voy, mana mashinani shirinligini buncha zo'r adasi. yoqdimi? Yoqdi. Mana shu mashinani o'zimga oldim. Bosib yubordim yangisini. Voy, adasi. Ha. Manga emas. O'zimizga deb ayting. Ha, o'zimizga, o'zimizga. O'tdi. Mana xotin, mana shu uyni oldim. Bu uy meniki. Yangi uy qiling. Taqim. Jonim, maniki emas. Bizniki deb ayting. Ha, ha, ha. Qani, kir. Qani, ko'rchi. Jonim, bu nima? Bumi? Hmm. Bu mana shu uyimizni, mashinamizni, mana yangi ochgan do'konimizni, ipoteka qog'ozlari, kreditini to'lashimiz kerak. Bizaniki emas, maniki deb ayting, jonim.